Hamaga assalomu alaykum. YouTube'dagi og'aynilar, akalar, ukalar. Formalar charchamayapsizlarmi? Xudo xohlasa yangi video boshladik. Videoni sababi oldingi videolarni ko'rganlar bor. Mashina eski ko'k Lacetti yurar 2012-yil. Hozir u mashinani Vikupga olganman. Taksistlar endi taksi qilmoqchi bo'lganlar, Vikupga mashina olmoqchi va o'ylanib yurganlarga qilinadi bu video. Vikupga olsa bo'ladimi, qanaqa bo'ladi, qiyinmi, osonmi deydigan savol, degan savollar bor odamlar uchun qilamiz bu videoni. Tak, men 2 yil oldin bu ko'k Lacetti'ni oldim. Ko'k Lacetti mexanikada benzin 7 oyga 40 ming rubldan har oy hisoblasak 280 ming bo'ladi. Bundan tashqari rasxodlari chiqadi mashinani. 280 minglik mashina bo'lsa 50 mingga polniy kapitalni remont qilingan motor, yana qanaqa yangi rulevoy reyka qo'yilgan, 25 ming rublga rulevoy reyka zakaz qilinib 5 mingga qo'yilgan ustanovkasi. Metan ustanovka qilganmiz, qilgan edik Lacetti'ga. Hisoblasak hisobi juda katta rasxodlar qilganmiz Lacetti'ga, qiluvdik. Yana nima rasxodlaridan? Sipleniyasi almashgan, mana shu 2-3 yil mingan bo'lsam mashinani 150 ming, 200 ming rasxod qilingan mashinaga. Hozir minilsa mashina, hozir men sotgan odam masalan 1 yil, 1 yarim yil xudo xohlasa bez rasxod minadigan mashina bo'lgan edi. Sotib yubordik mashinani. Uni ham rassrochkaga sotdik. Bu mashinani oldik. Hozir mana shu mashinada o'tiribman. Men yangi mashina oldim. U ham rassrochkaga oldim. Hozir aytib beraman. Tak, bu mashina Ford Mondeo 2011-yil. Men ishlayotgan, yashayotgan shaharda 2011-yil Ford Mondeo, narxi 350 ming, 400 mingdan baland mashinalar komfort zakaz oladi. Bitta plus tomoni. O'zingiz ham maza qilib ishlaysiz, charchamaysiz. Tak, nimaga men almashtirganim sababi? Motor 2 litr mexanikada mashina. Rangi qora. Hozir ko'rsatamiz mashinani. 2 litr. Ana mashina. Bu bizga mashina bo'ladi mana. Xudo xohlasa. Qora rangda. Naklayka qilmadik mashinani, chunki qimmat mashina bizani yashayotgan oblastimizga bu mashina qimmat mashina hisoblanadi. Premium komfort zakaz olinadi. Tak. Arqalarni ko'rsatib qo'yaylik. Mana shu mashina. Bu mashina 1 yilga 600 ming rublga olindi. 600 ming rublga olingan mashina bu. Tak, rasxod sirasi chexol taqdik. Sirasi chexol taqdik. Ertangdan xudo xolasa chexol 5 ming rublga chexol olib taqildi. Polni koja taqildi. Koja chexol taqdik. O'zimiz taqdik ustanovkasi tekin. Tak. To'rtta stiklopodnyumnik. Hamma narsasi xudo xohlasa joyida mashinani. Tak. Nima yana? 600 ming rubl qo'shamiz 5 ming rasxod qilindi hozirgacha 3 kun ichida.
Bir yilga olindi mashina. Tak. Yana rasxod qilamiz. 95 ming rubl rasxod qilinadi. Bir yillik rassrochkaga metan o'rnatiladi. Chunki buni rasxodi benzin ish, benzin ichishi. 2 litrli motor etdim. Mexanika 12 litr benzin ichyapti shahar ichida. 12 litr 100 kilometrga. Shahardan tashqarida kamroq ichish kerak. 6,5, 7, 8 maksimum ichish kerak. Shuning uchun bizada sennik past bo'lgani uchun gaz o'rnatamiz. Vladimirskiy oblastiga borib rassrochkaga gaz qo'yiladi. Vladelets agar grajdanstvosi bo'lsa, Rossiya grajdani bo'lsa 12 oyga rassrochkaga qo'yib berishadi metanni. Boshidan 30% nimasi bor, to'lovi bor. 23 ming boshdan to'lanadi. Qolgani har oylik oyiga 10 mingdan 12 oyga 12 oyga 10 mingdan qanchadan tushadi? 7 ming, 8 mingdan tushsa, o'sha 1 yilga bo'lib beriladi. Har oy to'lanadi, o'sha kartasiga tashlanadi. Boshqa shaharda bo'lsangiz ham o'sha kartasiga tashlab qo'yaverasiz. Hammasini dokumentalni chotki qilib, PTSlarga yozdirib, gazni hammasini chotki qilib berishadi. 1 oy, 2 oy ichida dokumentlarni tayyor qilib berishadi. Tak, o'shanda 695 plus 5 ming chiqul bo'lsa 700 ming rublga tushyapti 2011 yil Ford Mondeo 1 yilga bez vznos, bez birinchi boshdan to'lovi yo'q mashinani. 600 ming rublga oldi naqdga bu mashina 400 ming, 450 mingga olsa bo'ladi naqdga. Xudo xolasa yana videolar qo'yib boramiz dalishi. Ish qanaqa ketyapti, to'la oldikmi, to'la olmadikmi, xudo xolasa podpisatsiya qilib bo'lsanglar, saytga xudo xolasa yangi videolar qo'yganda ko'rasizlar. To'lashga kuchimiz yetdimi, yo'qmi? Yana bitta yangilik, biz taksopark Yandex'ga, Didi'ga ulaymiz. Oldingi videolarni ko'rgan bo'lsanglar, xudo xolasa bugun taksopark ochiladi. Do'stib kutamiz Yandex'dan, zayevka tashlab qo'yganmiz. U lichni taksopark bo'ladi xudo xolasa. U oldin ulayerdik, posrednik bo'lib ulayerdik. Tatar bolalar ula berardi. Основной dokumentatsiya, hamma ishlar o'sha tatar bolalarning qo'lida edi. Men faqat voditel ulayerdim. Hozir lichni taksopark ochildi. O'zimning familiyamga Sheyx taksi degan do'stib kelishini kutamiz. Xudo xolasa Yandex taksiga ulaymiz. Eng minimalni komissiya bo'ladi. Eng kam komissiya butun Rossiya bo'yicha eng kam komissiya. Bonuslardan komissiya yechib olmaymiz. Smenalar eng arzon smena, 12 soatlik smenalar, 1 haftalik smena va komissiya yechmaslik uchun sotiladigan smenalar eng kam, eng komissiyasi eng kam taksopark bo'ladi xudo xolasa. Moskva, Peter, Sankt-Peterburgda ishlaydiganlar, qaysiki shaharda litsenziya so'rab ishlaydiganlar bo'lsa, sizlarga litsenziyam bor yo litsenziyam yo'q deb yozib qo'ysanglar, biz shunga qarab ulaymiz sizlarni. Pastda opisaniyada nomer qoldirib ketaman. Bemalol WhatsAppdan, Telegramdan yozishinglar mumkin. Tak, xudo xolasa, bundan keyingi videolarimizda yana ko'rsatamiz. Har kunlik, agar xohlasanglar, har kunlik ishlangan pul, qilingan zakaz, rasxodlarni videoga olib qo'yib ketib boraman menimcha, xudo xolasa. Keyingi videolarda уже yo har kunlik, yo har haftalik, haftada bir marta, yo har kuni video qo'yib boraman, xudo xolasa. Shuni bilish uchun o'zimga ham atchot bo'ladi, ham YouTube'da qiziqqanlar ko'radi. Bo'lmasa shu, xudo xolasa, keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr. Podpisatsiya bo'lishdan chiqmasin, klass bosib qo'yinglar. O'zbek taksopark qidirib yurganlar ko'rish uchun ko'proq klass bosinglar. Shunaqa taksopark qidirib yurgan tanish bilishinglar bo'lsa, men videoni tashlasanglar, opisaniyasidagi nomerdan o'zi bizni topib, xudo xolasa, ulanadi Yandex'ga. Yana bitta plus joyimizni aytib ketamiz.
agar mabodo siz o'ziz masalan man ulayman Yandex'ga masalan o'zim ulagim kelyapti, men ham protsent olgim kelyapti desangiz, xudo xohlasa shunaqa ish qilamiz. Har bitta siz olib kelgan voditelni masalan biz 3 protsent komissiya olsak, 1 protsentini sizga beramiz siz olib kelgan voditelga. Shunaqa nimasi ham bor. Xohlasa bo'ladi. Hozir faqat bu narsani faqat tatar bollaqyapti o'sha Kazandan. Xohlasa o'zimiz boshlaymiz. Shunaqa gaplar. Hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar. Ishlarga omad. Sog' bo'linglar.